Sirdaryo viloyati axborot maydonida o'z o'rniga ega nashrlardan biri Yangi Sirdaryo va Novaya Sirdaryo gazetasidir. Otaxon gazeta 63 yillik tarixga ega. Nashr nafaqat axborot manbai, balki viloyatimizning o'ziga xos media solnomasi hisoblanadi. Muxbirimiz ushbu tahririyatda bo'lib, ijodiy faoliyat bilan yaqindan tanishib qaytdi. Gazeta ilk bora qaysi sanadan nashr qilinganligini bilasizmi? 1963 yili. Sirdaryo viloyati tashkil topgan yil bilan bog'liq. Ushbu gazeta 1963 yili 1-iyundan Sirdaryo haqiqati va Sirdarinskiy pravda nomi bilan chiqa boshlagan. Bugungi kunda esa ushbu gazeta 1-iyun sanasida qutlug' 63 yoshni qarshi oldi. Ayni vaqtda ushbu tahririyatda 20 ga yaqin ijodiy va texnik xodimlar mehnat qilishmoqda. So'nggi yillarda tahririyat binosida amalga oshirilgan ta'mirlash ishlari jamoa uchun yanada qulay mehnat muhitini yaratdi. Yorug' va shinamxonalar, zamonaviy texnika vositalari jurnalistlar faoliyati samaradorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Tahririyatning yana bir o'ziga xos jihati bu manzilda yoshlar nafasi yaqqol seziladi. Ijodiy jamoada yosh jurnalistlarning ko'pligi yangi g'oyalar, zamonaviy yondashuvlar va yangi formatlarning paydo bo'lishiga turtki bermoqda. Tahririyatimiz bevosita mana 2025 yil mobaynida Tojikiston Respublikasining So'g'd haqiqati So'g'd gazetalari bilan yoki bo'lmasam Rossiyaning Saxa Respublikasi Uchqun gazetasi bilan bundan tashqari respublikamizning turli hududlaridagi xususan Namangan viloyatining barcha nashrlari bilan hamkorlik memorandumlarimiz bor edi. Mana 2026-yilda Ozarbayjon Respublikasining Yazarlar Az jurnali bilan ham hamkorlik memorandumi imzolashga muvaffaq bo'ldik. Novaya Sirdaryo rus tilida nashr etiladigan mazkur gazeta viloyatdagi rus zabon aholi hamda keng o'quvchilar auditoriyasiga ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va madaniy hayotga oid dolzarb axborotlarni yetkazib kelmoqda. 2 haftada bitta ruschasi chiqyapti. Ko'p viloyatlarda rus gazetasi yo'q, biz viloyatimizda rahmat saqlab qolishdi shu gazetani. Gazetxonlarga rahmat. Yangi Sirdaryo gazetasi qoshida yangi muzey faoliyati ham yo'lga qo'yildi. Ushbu muzey mana shunday eksponatlar bilan boyitilish arafasida. Bu yerda jurnalistlarning eng yaqin bo'lgan ish qurollari deysizmi, eksponatlar, foto lavhalar, kitoblar o'rin olgan. Bu muzeyda bo'lsangiz, aynan o'sha davr muhitiga tushgandek bo'lasiz. Bilasizmi, gazetaga kirib kelganimga ro'parasi 1 yil bo'ldi. O'tgan yili aynan mana shu jurnalistlar kuni bayramida kelgan edim. Mana bu yil ham aynan shu kunda uchrashib turibmiz. Jamoa inoq. Tahririyatda yoshlar uchun zamonaviy sharoitlar hammada mujassam, hammada elektron kompyuterlar, xona, qulay sharoitlar mujassam. Gazetamizning ma'naviy boyligi ham yoshlar nigohi bilan o'zgardi. Yoshlik ruhi kirib kelgan gazetalarda ham. Bu barcha jurnalistlarimizning orzusi. Qo'limda Oltin qalam milliy mukofotining statuetkasi. 2024-yilning yakunlariga ko'ra Yangi Sirdaryo gazetasi gender tenglikni targ'ib qilishga qaratilgan eng yaxshi nashr nominatsiyasida respublika bosma nashrlari orasida faxrli 1-o'rinni qo'lga kiritdi. Bu hali hammasi emas. 2025-yilda esa ushbu gazeta bosh muharriri Bahrom Boymurodov davlat tilini rivojlantirish va nufuzini oshirishga qaratilgan tahliliy materiallari uchun Oltin qalam mukofotiga sazovor bo'ldi. Albatta, gazeta tahririyati bugun nafaqat viloyatimizda, balki respublika miqyosida ham o'z o'rni va mavqeiga ega.